Assalamu alaykum muhtaram televizor ko'ruvchilar. Ko'rib atqaninglar Amerika poytaxti Washingtondan tarqatilib atgan Erkin Asiya radiosuning tor televiziyasi. Men Gulchehra. Navbatda mush bir hafta jarayonida radiomizda Uyg'urlarga doir berilgan bir qism muhim xabarlarimizning qisqacha mazmunlarini asıltib o'tmoqchiman. 22 iyun kuni Qashqarda yuz bergan hujum va uning zilzilasi xalqaro matbuotlarning kuchli diqqatini qo'zg'agan edi. Radiomizning voqea haqida yanada ilgirlab, ahvol egallashi davomida 22 iyun kuni Qashqar Taxtko'rikdagi qorovulxonaga hujum qilganlarning bir jamoat tava kishilar ekanligi ma'lum bo'ldi. Egallishicha hujumchilar Qashqar Yengishar noyisining Tazg'un yeza, Tuvan Quloqliq kentidagi bir cho'ng jamoat tava 21 kishi ekan. Bu jamoatdagi 3 aka-uka va 2 ochidan tarkib topgan 5 nafar qarindosh, jo'rlari, kelin kuyovlari va farzandlari bilan birlikda bu qitimqi hujumni tashkillik holda elib borgan. Xitoyning Sharqi Turkistondagi zulmini dunyoga bildirishni maqsad qilgan bu hujumda mazkur jamoatning cho'nglaridan diniy mo'tavar 60 yoshli Atavulla Davudning yetakchilik qilganligi ma'lum. Yaqında Xotanning Lop noyisiga qarashliq Navoiysdagi Gapa Arish kenti o'z tavasidagi aholilarga masjidga kirish kinishkasi tarqatganligi ma'lum. Egallanishcha kent sekretarlari, kent amonlik mudiri hamda kent soqchilari har qitimliq namoz vaqtida bo'libmi juma namozi bilan Ramazon mezgilidagi tarovih namozi o'qiladigan chog'larda masjidning darvozasida kuzatib turdi ekan. Gapa Arish kentining Islom diniy jamiyati aloqa guruhi nomida tarqatilgan mazkur kinishga ijtimoiy taratqularga oshkor bo'lgandan keyin Uyg'ur eli va xalqaroda kuchli inkas paydo qilgan. Kuzatuvchilar Xitoy doiralari bu kinishga orqali Uyg'urlarga yurgizayotgan chekdan oshgan diniy va milliy besim siyosatining faktini o'z qo'li bilan ko'rsatdi deb qaramoqda. Ma'lum bo'lishicha 24 iyun kuni Bavariya parlamenti uyushtirgan iftorlik ziyofatda Xitoyning Myunxenda turishliq konsuli Sun Ruying uqishmasdan Dunyo Uyg'ur qurultayining muavin raisi Asqarjon bilan ism kartasini almashtirgan. Halbuki uzun o'tmay u Asqarjonning kimligini uqqandan keyin qattiq jiddiylasib o'zining ism kartini qaytarib olgan. Hamda Bavariya parlamentidagi SPD parlament boshlig'i Markus Render Efendiga norozilik bildirgan. U Markus Efendiga 1 milliard 300 million Xitoyga turamsan yoki 6 to'qtoq Uyg'urg'imi degan bema'ni shartni qo'ygan. Markus Efendi qilch ishkilanmasdan Uyg'ur do'stlarimga turaman deb javob bergan. Qattiq rasvo bo'lgan Xitoy konsulining iftor ziyofatidan peshini qiqib chiqib ketganligi ma'lum. Bu xabar atisi ya'ni 25 iyun kuni Janubiy Germaniya gazetida e'lon qilinib, butun Germaniyaga tarqatilgan. Egalishimizcha Qashqar Taxtko'rikdagi hujumning yetakchisi Atavulla Davudning 23 iyun kuni Xitoy soqchilariga taslim bo'lishni rad qilib, o'zini portlatib olganligi ma'lum. 22 iyundagi Taxtko'rik soqchixonasiga qilingan hujumdan keyin Xitoy qurolli kuchlari jamoat boshlig'i va diniy mo'tavar Atavulla Davudni Qashqar mehmonxonasi oldida qo'rshovga ilib olgan. Soqchi taraf Atavulla Davudni taslim bo'lishga chaqirgan, ammo uningga yaqinlashishga jur'at qila olmagan. Bir kun avvalgi voqeada ayoli, qizi qatorliq 15 nafar sabdishi va qarindoshlaridan ayrilgan Atavulla Davud taslim bo'lishni rad qilib, o'zini portlatib olgan. Mazkur voqeadan keyin Xitoy soqchilarining Atavulla Davudning jamiyati va do'st birodarlardan bo'lib 60 necha kishini tutqun qilganligi ilgari surilmoqda. Uyg'ur elidan tarqalgan xabarlarga qaraganda 26 iyundan boshlab uda 2 kun yaqqan qattiq yomg'irda Ildaryo vodisidagi 5 noya ig'ir kalkun ofatiga uchirgan. Kalkun ofati davomida dehqon chorvachilarning loy-kesaklik uylar o'rilib tushgan. Zo'r miqdordagi chorva mol va ziroatlar vayron qilingan. Ammo hozirga qadar o'lim yetim ahvoli to'g'risida ma'lumot yo'q. Mo'ljallanishcha bu qitimliq kalkun ofati G'ulji shahri, Mo'g'ulko'ra, To'qqiztara, Jilil yuzi, Tekas, Qo'rg'as va Nilqi qatorliq noyalarda bo'lib 100 ming kishi ofatga uchirgan. Afat jarayonida ko'rilgan bevosita iqtisodiy ziyon 300 million so'mdan oshgan. Taylandda o'tgan yildan buyon tutib turilayotgan Uyg'urlardan
173 nəfəri 6 ayının 30 günü Türkiye'nin İstanbul şəhərinə sağ-salamat yetib gəlgan. Türkiye'ye yetib gələn bu Uyğurlar 2014 yılı 3 ayının 13 gündən bu yan Taylandның hər qaysı joylardakı türmələrdə tutub turilayotgan 365 nəfər Uyğurның bir qismi ekan. Ma'lum bo'lishicha, Turkiyaga yetib kelgan 173 nafar Uyg'urning 120 nafari kichik bolalar, qolgan 53 nafari ayollar ekan. Turkiya Tashqi ishlar ministerligi va Turkiyaning Bangkokda turishliq elchixonasining tirishchanligi bilan bu 173 nafar Uyg'ur musafir 1 yil 3 oyga yaqin tutqunlikdan keyin hurlikka erishib Turkiyaga elib kelingan. Hörmətli televizor ko'rgüçülər, yuqorida Erkin Asiya Radiosu Tor televiziyasining haftalik xabarlar programmasini ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.